qayg'ib ketyapti. Nima, meni hech kim kutolmayapti? Otash Qobiz Rossiyadan keladi, hech kim kutmasa. Ya, shu qo'ylarni ko'rsam yoshligim. Assalomu alaykum, Otabek. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, Azamat? Rahmat. Mana achki senga Moskvadan olib keldim. Rahmat. Tanidingmi? Ha, tanidim. Enam qani? Uydalar. Aytganlaringizni olib Ey, keldim. menga qara. Ena! Voy! Assalomu alaykum. Ko'rinmay ketganingga ancha bo'ldi. O'zing aytgin bu yog'i qancha bo'ldi. Eslab gohi tanam muz qolsa. Yurak yonib cho'g'idan qancha bo'ldi. Sog'inchimni sıxga tortib o'tlasam. Tuni to'qondan toshgancha bo'ldi. Aloqatda senam o'tding laylidan. Qanoatda majnunam mancha bo'ldi. Ko'rinmay ketganingga ancha bo'ldi. Qishloqdoshlar, sizlarga poytaxtdan kelgan Jaloliddin Ahmadaliyev kuylaydi. Marhamat, keling. Dilbar hayotda yetolmadim vaslinga. Hayolimda qo'ldan kelgancha bo'ldi. Hayotda yetolmadim vaslinga. Hayolimda qo'ldan kelgancha bo'ldi. İkimizni ara yo'lda qoldirgan taqdir degan shaltirancha bo'ldi. İkimizni ara yo'lda qoldirgan taqdir degan shaltirancha bo'ldi. Ko'rinmay ketganingga ancha bo'ldi. O'zing aytgin bu yog'i qancha bo'ldi. Dilbar Soy dünya hacrin yürekka. Ok emas tuz atkan tapanca buldu. Şanssız soy dünya hacrin yürekka. Ok emas tuz atkan tapanca buldu. Aybin anan seni çıraylı tutan. Muhammed Yusuf aytgancha bo'ldi. Aybing onang seni chiroyli tuqqan. Muhammed Yusuf aytgancha bo'ldi. Ko'rinmay ketganingga ancha bo'ldi. O'zing aytgin bu yog'i qancha bo'ldi. Dilbar Aka, yaxshi keldingizmi? Rais o'g'liga nima bo'ldi? Rais o'g'liligi qopdimi? Alka sho'p ketgan. Ha, yo'q. Ha, mayli. So'mkada nimalar olib keldingiz? Kir uyga. dilbar